Ko'zdan odam butun teshik chikitib, hani vaqtida davolanmay sesib kesibdi ko'zi. Bahadırning ahvoli qanday deb ayrim qisqacha yozib, telefon qilib so'ragan bo'ldim bo'ldi. Ma avvalda bilan endi men shu Bahadırning ko'zini chashlab chikitib qoldim ekan deb o'yladim. Yordam qilg'idek yo'lab qolib qolsa, danglar shu bu deb qisqacha qilibsizlar. Rahmat, hozircha yordam qilg'idek. Endi ya yo'q, men bayonning yog'isi shu tayyorlikni puxt qilib mangdim. Mardanjon. Ko'rgan bo'lg'aytinglar bilan Mardanjonni. Mana men mushukni ko'zdan qilam. Kishenchilikda musha keldi qo'llaman. A ko'zim ya O'zi ses bo'libdi mana ko'zi hozir. Mana ko'z saqaymaydi, shu ilib sekulda bu ko'zni. Ko'zi ses bo'libdi, hozir ichib ketib turibdi. Vaqtni kechiktirib o'tib qolmaylar deb mushukninki oqshom bir narsani berib qo'ya qo'ygan. Ko'zim yerda yuradi. Ko'z septik. Biz endi kuchab buni yaxshi qutqizib chiqaramiz operatsiya qanday. Hamma yoq tozalagan, tozalab, tikadiganni tikib. Lekin endi shu operatsiya ustida ketib qolam, ketib qolmam, ma birinchi masala. Ikkinchisi endi mayat yollo boshqa o'tib ketgan bo'lsa, uni uzoq vaqt ketib qoladi. Balkim dori yuzdan uzoq vaqt ketib, balkim osmon chiqib uzoq vaqt ketib qolishi mumkin. Operatsiyani keyin avval qalaymiz. Bir qonini ko'ra baqlang hozir. Ha, Qoni yo'q. to'mirim chiqmayapti, uni qinim yo'q uni ha. Endi uni so'm qolmabdi menimcha. Qonmi chiqmadi bunda. Yana bir biror kun o'tib ketgan bo'lsa, balkim butun badan yollo qoplab ketdi. Narkozdan asraymiz. Endi biz vaqt qaraydi, ikkilanib Yani turibmiz. shu vaqtida bayqab sizlar yana 5-3 kun o'tib ketgan bo'lsa, badan yollo yig'ilib ketsa, shu texmo keyin so'zlab ma kasallanib bo'lsa. Bahodir. Bo'ldi. Operatsiyani gapini olib, ayan qaylab qiylab o'tirdi domsir. Narkoz qildi, buni og'rib ketmaydi. O'zim qo'l qo'yamsa, Bahodir. Yoqma. Qo'ymay dedi. Yaxshi. Bo'ldi. Imzo qo'yib, masalan, biz operatsiya xonaga ketamiz hozir. Aka. Hozir operatsiyasini boshlaymiz. Siz sirtib turinglar. Bo'ldi. Shu operatsiyasi tugagan men to'layman. Bo'ldi. O'zimdan do'kondan olib to'g'risiga yaqin keldi. Hamma yerga har qatim kelsam zadi bir xil jimjitlik, pokizlik, hammaning ustiga shu hamma shu saymanlar umumlashgan holatda bir doktorxona bor. Mushkonim bir sog' salomat tursin. Agar asta bir alohida avvallar olib qilib, ehtiyojinglar qolib qolsa, tashkilotchiga sanglama bo'ldi.